Barchaga salom. Sizlar bilan Kino Faza kanali. Bizning bugungi video roligimizda hafta yangiliklari. Yaqin kunlarda Zack Snyder qaytishi va uning oldidagi mishmishlar tarqalib ketdi. Biz esa eng asosiy va eng haqqoniylariga ishonadigan bo'lsak, Zack Snyderning qaytishi birmuncha yengillashmoqda. Warner Bros. O'z aybiga iqror bo'lib, Snyder versiyani davom ettirmoqchi. Chunki Warner Bros. Zack Snyderni qaytarmasa, boshqa proyektlarga bo'lgan qiziqish ham yo'qoladi. Oxirgi vaqtda Warner Bros. Kompaniyasi Kalmar o'yini va Arkane Afsonalar Ligasi proyektlaridan ancha mablag' orttirdi. Netflix yordamida bu ikkala proyekt ham Netflixda premyera qilingan. Agar bu premyeralarni ko'rmagan bo'lsangiz, bizning Telegram kanalimizda yuklangan, bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Kanal silkasi video ostida. To'g'risini aytsam, Zack Snyder qaytadimi yo'qmi, bu hali aniq emas. Lekin ishonchli xabarlarga ishonadigan bo'lsak, Scott nashrining xabar berishicha, Warner Bros. Va Discovery studiyasining boshlig'i David Zaslav Snyder versiyani davom ettirish to'g'risida rejissyor Zack Snyder bilan doimiy aloqada bo'lganligi xabar qilingan. Shuningdek, Edgeport nashrining xabarlariga ko'ra, Twitter sahifasida Adolat Ligasi 2 Snyder versiyasi haqida muloqotlar qilib, ushbu Snyder olami davom etishi haqidagi xabarlarni ham yanada kuchaytirmoqda. Muxlislar esa bundan foydalanib, Ben Afflikning Batman'ı DCU'da qolishini istashmoqda. Menimcha bu xabarlar hali shoshuvga sabab bo'ladi va Warner Bros. Zack Snyderni qaytarishga majbur bo'ladi. Agar u Zack Snyderni qaytarmasa, ko'cha tilida aytadigan bo'lsak, talpaning tagida qolib ketishi mumkin. Discovery kompaniyasi esa bu xabarlarga o'z fikrini bildirdi. Shunday qilib, Zack Snyderning Adolat Ligasi 2 va 3 qismlarini suratga olsa, Warner Bros'ga milliard dollardan ortiq mablag' kelishi mumkin. Umumiy aniqlik yo'q edi. Qaysi tushunarli, bu hikoya jonli harakatga loyiqdir. Biroq grafik roman shaklida bo'lganida biz tushunmas edik. Snyderning Vero'ga yakuniy inqirozli kitob postet ko'rinishida chiqib bo'ldi. U grafik roman sifatida misqol ozod bo'lsa, nima bo'lishini tasavvur qiling. Ular ham bir kun kelib sotiladi. Bu nafaqat katta moliyaviy muvaffaqiyat bo'lishi mumkin, balki Snyder versiyasining nima uchun tiklanishi kerakligi haqida yana bir dalil bo'lishi mumkin. Men faqat hech narsa eshitmaganimni kuchaytirmoqchiman. Bu biz uchun muvaffaqiyat emas. Bu nafaqat ko'p imkoniyatlarning biri. Snyder grafik yangi shaklda buni istasa, keyin men uni to'liq qo'llab-quvvatlayman. Lekin men faqat bu grafik yangi imkoniyatni ijobiy ko'rish uchun harakat qilyapman. Aytgancha, Zack Snyder qaytib, misqol uchun ko'p muxlislar formasini tiklash ekanini ta'kidladi. Shuning uchun u manfaatdor narsa, deb ta'kidladi Discovery nashri. Umid qilamizki, Zack Snyder bu trilogiyani oxirgacha yetkazib qo'yadi. Endi esa Marvelga tegishli xabarlarga o'tsak. Xabarlarga ko'ra, O'rgimchak odam uyga yo'lliq filmining vizual effekt ishlari ustida hali ham ishlanmoqda. Keyingi hafta yakuniga qadar ushbu ishlar 100% yakunlanadi deb xabar qilingan. Xabarlarga qaraganda, Marvelning oldingi fazalaridagi yovuzlaridan biri, qahramonlaridan biriga boshliq va ustoz sifatida qaytishi mumkinligi aytishgan. Ular safiga Thanos, Ultron, Kingpin, Hela va Killmonger bor. Menimcha bu Ultron bo'lishi mumkin, chunki Ultron Marvelning 4-chi fazasiga tegishli Zirhli urushlar serialida qaytishi mumkin. Bu serialning asosiy qahramoni Rudy bo'ladi. Yaqinda O'rgimchak odam uyga yo'lliq filmining yopiq premyerasi bo'lib o'tdi va filmning atigi 40 daqiqasini namoyish etishdi. Chunki filmni to'liq ravishda namoyish etishganida spoilerlar tarqalib, filmga bo'lgan qiziqish ham yo'qolar edi. Shuning uchun ham filmning Tobey Maguire va Andrew Garfield qatnashmaydigan joylarini yana filmning asosiy joylarini qirqib namoyish etishgan. Lekin 40 daqiqa atrofidagi spoilerlardan ham ehtiyot bo'ling, chunki filmga bo'lgan qiziqishingiz yo'qolishi mumkin. Eslatib o'tsam, filmning premyerasi shu oyning 15-dekabrida. Mana video o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga a'zo bo'lishni unutmang.
Fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.